Do'stlar, shu butun Toshkent izlayotgan Baho bechara bilan intervyu qilamiz. Assalomu alaykum Baho aka. Alaykum, boshingiz zo'r. Ha, zo'r. A bular aqranalaringizmi? Aqran emas bular. Bank xodimlari. O'zi ham 4 ta bankdan kredit olganman. Qochib ketib qolmasin deb, tunugun orqamdan yurishadi shu ovozlar. Mahalladan chiqolmayman, zapretdaman. Baho aka, shu sizning uyingizmi? Yo'q, bu mahallaning eski choyxonasi. Shu yerda yashab turibman hozir. Qanaqa bizneslaringiz bor yana? Voh, mebel biznesim bor. Suv biznesim bor. Mashina bizneslarim bor. Sir bo'lmasa, qancha daromad olib keladi yiliga? Daromad yo'q. Nega daromad yo'q? Hali boshlamaganman-da. Baho aka, 1-milyoningizni qachon topgansiz? O'tgan kuni topdim. Naqd ko'rishdami yo bankdami? Miyamda yechozam bo'ldi. Hozirgi yoshlarga motivatsiya bo'lish uchun bitta gap ayting. Mana kuni kecha mahallamizda beshasi bittasi urib tashlabdi. Yaxshi emasdi. Nima qilish kerak? Xullas 5 ga 1 urmalaring. Erkin ish emas. Bari qo'sh ketdi masalada bir kun. Xo'p, Baho aka, ko'rsatuvimizning qoidasi bor. Eng zo'r komment yozganga nima sovg'a berasiz? Eng zo'r komment yozgan odamga hamma kreditimni shundoq berib yuboraman. Bu sizlarga bo'lsa. Baho aka, oxirgi savolim, pul baxt olib keladimi? Bitta nom bersang aytaman. Odamlarga insofga almoqchi bo'lib ketyapti. Laz yo, laz. To'xtang. Ana odam-ku. Mana shu odamdan $200 qarzim bor. Ha, siz ketavering, meni ko'rib qolmasin. Nimadan qo'rqaman? Olmaganman. Ustoz, bugun bir mazza qilamiz. Sani hisobingdan. Ana odam-ku. Meni ko'rib qolmasin. Sani narsingdan o'tib bemalol o'tirib qoravoy. Assalomu alaykum. Yana o'sha odam-u. Hozir meni ko'rib qoladi. Bu Taqdiriyatki. Mana ishim bor, yurma shaqqa bekinasiz. Qoravoy, Betchayni Trade Cargo bilan. nima ish qilishadi? Bular Xitoydan O'zbekistonga barcha turdagi yuklarni yetkazib berishadi. Avia kargo ham bormi? Ha, yaqin yo'lga qo'yishdi. Atigi 1 kilo tovaringga $9.5 to'laysan. Eng muhimi, yuklarning uzoq 3 kun, 5 kunda yetib keladi. Biznesmen bo'lib ketdingizmi, ustoz? Qarasam, yoqamda ko'tarib tartqaling dedi. Ana odam-ku. Hozir qarzimni so'raydi, gaplashamiz. Bajarma yoqqa. Qachongacha qochasan? Qarzingni berib yuborsanchi, yo puling yo'qmi? Yo'q, pulim bor. Olib kel $200. O'zim uzr so'rab kelaman. Qarang aka, ana Qoravoy sizdan $200 qarzi bormi? Ha, mendan qochib mana. Bekorga qochmayapti. Sizdan xijolat bo'lyapti. Bechara kasal, dorisiga pul kerak. Mana o'rniga men $200 berib yuboraman, mana. To'xting. Shu pulni dorisiga ishlatsak bo'ladi-ku. O'zi $400 kerak, $200 yetmayapti. Bering shu pulni, yaxshilik qilardik bildi. Shuni oxli menga yetmaydimi? Qarang aka, faqat o't-bo'tni ko'rib qolsangiz o'zi gapni yurmay. Juda g'ururli bo'ladi u. Bo'lmasa men tez borib xursandchilik o'ziga yetib qo'yaman. Tez qara $100 ber. Nega ustoz? Maraz odam ekan-ku. Yana $100 qo'shib bermasa, ustidan yozib olar ekan. Vaqtida bersam bo'lar ekan-da. Yoqmayapsan o'sha, bortsanga. Balki mushar ham o'ylab ko'rarsan. Nimasini o'ylaydi? Basharing shapat berib, bor deb ketdi-ku. Shu osanmi sen hozir bor dedi o'rtoq qanaqasiga? Men hazil qila olmayman. Bu qiz boladan port edi bu. Kimga yetmassan o'rtoq? Qaysi bir killer yozib oldilar. Killer menman-ku. Sen yozib oldingmi? Endi o'rtoq killer jiddiy so'z. Sana qisi bor deganni yozib ola qol. O'rtoq, bolangni aylantiribsanmi? Ishqilib taqdiri sanikiga o'xshab qolmasin de. Nega unaqa deyapsan? Endi katta bo'lganda qizlardan bort yeb yurmay desang o'zim. Qachongacha gapirasan o'rtoq, shu ish endi. Nima qildingsan? Hazil qila olmayman o'sha kunda bor. Kamiga shapat ham yekasan. U ishlarga 10 yil bo'lgan o'rtoq. Bu dunyoda ko'zim ochiq ketadimi deyman o'rtoq. Nega do'stim? Sen bilan shuncha yil og'ayni bo'lib yashadik. Qanaqasini o'ylab bo'lmadi? Hammasini hazil qildim. Faqat bitta narsani hazil qila olmayapman. Nimani do'stim? Port yeganingni. Port. Quloqim tinchligan bo'ldi. Sirimni faqat shu bilardi. Amaqa rostdan shunaqa bo'lganmi? Nima? Yoshligingiz bitta qizdan bo'r deganmisiz? Yo'q, unaqa bo'lmagan. Aldamay, do'damli aytganlar, shapaloq ham yegan ekansiz. Shildir kuyov. Kuyov choyxonaga chaqiribsiz? Choyxonaga pulim yo'q, shunda to'lab yuboring. Aman, bir bo'lgan bo'lsa bir 150 ming bo'lganda. No, 2 million bo'lgan. Bu safar meni galimda. Voy onasi. Sen to'laymiz endi nima qilamiz mana plastikni. Mashinada keldingizmi, adajon? O'rtoqlarimni uyga tashlab qo'yarsiz. Chiqa qolinglar mashinaga. Kechki pulni cho'g'onda o'tiradi bular. Hozir kuyov. Voy ketdi. Voyda. Anajon, 1 minut kechga qo'yganingizda 100 soat ketib qolardim.
Tubizga ham pulingiz yo'q, sizni. Boy aka, zubdayu 2 soatda olib kelib beraman. Pul borlikka bor. Zavodga bir narsa olib kelgin dedim-a. Qaynatamni qo'yaman. Tinchlikmi? Assalomu alaykum. Shu odamdan 2 soatga pul olaman, qaytib kelaman. Garovga turib turing. Rozimisiz siz garov o'tirishga? Roziman, kim qo'ydimi? Bering pulni. Javob kelaman. Uyimda nega bunasi deb qo'ying. Kech bo'lib ketdi, kuyoving keladimi o'zi yo'qmi? Kemiyu, qo'lim olib ketdi. Nima qilsalaring qilib qolalaring meni. Adajon, garovda qarab qochib ketdingiz. O'rniga mashina qo'yib keldim. Mana qarang siz, chang yutgich, ferri, qop-qorasi 60% chegirma, 12 oyga 68 ming so'mdan. Televizor, LG 43 talik, 40% chegirma, 12 oyga 474 ming so'mdan ekan. Ajib telefoni A1 modeli 59 ming so'mdan 12 oyga 60% chegirmadi. Bu aksiyalar hayit munosabati bilan diskontda barcha do'konlarda 16-martdan 22-martgacha amal qiladi. Pasportingiz bersangiz, hammasini siz nomingizga olardik. Sizga olmasak, o'zingiz nomingizga olavering. Pulini baribir o'zingiz to'laysiz. Mana shu qizim ham qop-qora nimasini yaxshi ko'rgan, hayronman. Oylini ham oldim. Birinchi bo'lib qarzimni berib yuboraman. Mana o'rtoq 2 million qarzim bor edi. Oyligim chiqdi, shuni sig'di berib olsangga rahmat. Pul kerak bo'lganda bemalol aytaver o'rtoq. Ikkita o'g'limni bosh pulini ham to'lab qo'ydim. Pulni ham cho'g'i kam qolibdi. Endi magazinchi g'aybillarga qarzimni to'lab yuboraman. Uyga ro'zg'orlar ham qo'yib oldim. Pul ham qolmadi. Bir mazaq chaka qoling endi. Boss, yerdan qolmabdi-yu. Keyingi oygacha qanaqa yetib olaman endi? Ha, o'rtoq nimaga kelding yana? Og'ayni, keyingi oyligim chiqquncha 2 million qarz beribdi. To'xa taksisi yo'lda. Endi hammaga bo'ladi foyda. Oka haydang. Voyda, men taksisman pul yo'q o'ldirma. Xavotir olmang, sizga temayman. Men ustaman. Bittasi $1000 pulimni bermayapti. Hozir borib qilgan hamma ishlarimni siltashayman. Ular ish qanday qilasiz? Hozir $1000 dan quruq qolasan, uka. Nima qilay unda? To'g'aga bilan birga ekansan, ham muammoing hal bo'ladi. Qo'yga to'xting. Siz omadli ishtirokchiga aylandingiz. Qo'limda yo'qdi. Sehrli 1+1. Necha pul pultasiz 2 barobarga ko'payadi. Aldamagin. Tashi boyga, tashi sahin. Mana 2 barobar ko'payadi. Voy aka, endi ishon olsa, kattaroq pul soling-di. Voy, $100. Mana $200 voy aka. Sen men bo'lagansan. Voy aka, sizga madalash yarashmayapti. $1000 soling, 2000 qilib chiqarib beraman. Soling, ha, hozir voy ketasiz tez orada. Mana senga 2000. Endi nimaga bu? Usta bolam bu yoqqa. Qachondan uyingni usti ishlatib, ustaning haqqini bermagan bo'lib qolding. Konsen shu, yo $1000 haqqini ber, bo'lmasa men bu otasi bilan uyni tepagman bizib oladi. Yo, roziman. Mayli, roziman. Ol bu yoqqa. Bu nimaga? Bu meni xizmat haqqim. Ha, uyni saqlab qoldim-ku. To'q aka, rahmat. Nechmi bering sizga? Usta bolam, puling kerak emas. Nima qilay unda? 5 yulduz bosib qo'ysak bo'ldi.